Mursalin valhamdulillahi robbil alamin. Ilohi amin. Murod qilayotgan ehsonlaring Alloh dargohida qabul qilsin. Alloh o'zidan o'rgan. Assalomu alaykum. Duo bo'ling. فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. Tag'in bizani noto'g'ri tushunib yurmanglar, что kelib maqtanishyapti bular deb. Bu o'rnak bo'lsin hammamizga. Kelib mana shunaqa odamlardan xabardor bo'laylik. Allohim bizani sog'lom yaratganiga shukur qilaylik. Shu odamlarga hammasiga yordam berishga harakat qilaylik.